Bismillahirrohmanirrohim. Olamni yaratgan, yana butun mahluqotlarga rizqini berayotgan Alloh taologa cheksiz maqtovlar bo'lsin. Alloh taolo yo'qdan borni, bordan yo'qni, tirikdan o'likni, o'likdan tirikni yaratadi. Mana shunday ulug' zotni elchisi va quli bo'lgan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salomlar va salovatlar bo'lsin. Hurmatli musulmon birodarim, men bu narsani aytishim kerak va siz ham bu narsani bilganingizdan keyin boshqalarga ham yetkazishingiz kerak. Bu bizning farzimiz. Tayyor bo'lsangiz, unda biz boshladik. Aroq ochiqdan-ochiq ichila boshladi. Bu qiyomatning belgisi. Zino ko'payib ketdi. Qiyomatning belgisi. Qiz bola ota-onasiga quloq solmay qo'ydi. Qiyomatning belgisi. Kattaga hurmat, kichikka izzat yo'qoldi. Qiyomatning belgisi. Sutxo'rlik, poraxo'rlik odatga aylandi. Qiyomatning belgisi. Urush, janjal ko'payib ketdi. Hatto manaman degan dunyoni boshqarishga da'vogarlik qilayotgan mamlakatlarda ham notinchlik hukm surmoqda. Qiyomatning belgisi. Er-xotin orasidagi hurmat, izzat, mehr, oqibat yo'qoldi. Qiyomatning belgisi. O'lim ko'payib ketdi. Qiyomatning belgisi. Vaqt juda tez o'tib ketmoqda. Qiyomatning belgisi. Yomg'irning barakasi ketdi. Yer yuzi quruqlikka duchor bo'lmoqda. Qiyomatning belgisi. Yaxshilik qilish yo'qoldi, yomonlik qilish ko'paydi. Qiyomatning belgisi. Millatlar buzilib ketmoqda. Qiyomatning belgisi. Insonlar bir-biridan baland uylar qurib raqobatlashmoqda. Qiyomatning belgisi. Zakot berish yo'qoldi. Qiyomatning belgisi. Aka-ukani, opa-singilni ko'ra olmaydigan bo'lib ketdi. Qiyomatning belgisi. G'ibat juda ko'paydi. Qiyomatning belgisi. Harom narsa halol bo'la boshladi. Halol narsa esa harom bo'la boshladi. Qiyomatning belgisi. Texnika kuchayib, insonlar yalqov bo'lib ketdi. Qiyomatning belgisi. Musulmon bo'lmagan shaxslar ham yerni, ham oyni boshqarishga da'vogarlik qilmoqda. Qiyomatning belgisi. Og'zi buzuq, so'zi buzuqlar ko'payib ketdi. Qiyomatning belgisi. Hurmatli musulmon birodarim, o'ylaninglar, qiyomatga juda oz qoldi. Qachon bo'lishini esa yagona Alloh biladi. Biroq qiyomatga juda oz qolganida yuqorida aytib o'tilgan voqealar bo'lishi hadislarda aytilgan. Bu tugab borayotgan dunyoga berilmang. Qiyomatga tayyorlaning. U kuni shunday qo'rqinchli kun bo'ladiki, hatto yangi tug'ilgan chaqaloq qo'rqqanidan soch oqarib ketadi. Bo'yda bor ayolning bo'ydagi tushib ketadi. Qiyomatning azobi juda og'ir kechadi. Kech bo'lmasidan o'ylaning. Men ishonaman, ushbu narsalarni bilganingizdan keyin o'zingizga kerakli xulosani chiqarib olasiz. Allohning roziligi uchun ushbu ma'lumotni barchaga yuboring. Ular ham bilishsin. Mendan xatolik o'tgan bo'lsa, kechirim so'rayman. YouTube'dagi Topuz TV kanalimizga obuna bo'ling va videoga like bosib, do'stlaringizga ham yuboring. Sharhlarda esa o'z fikringizni yozib qoldiring. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. U kunda odamlarning a'zolari o'zini foydasiga yoki zarariga guvoh beradi. Mu'minning a'zolari o'zini foydasiga guvohlik beradi. Kofirning a'zolari jasadidagi o'zini zarariga guvohlik beradi. Bu ikkisi barobar bo'ladimi? Og'zingizni muhrlab qo'yadi Alloh taolo. Al-yawma naxtimu ala afwahihim. Bu kunda deydi Alloh taolo, og'izlarni muhrlab qo'yamiz. Har qanday muammodan so'zga birroqligi, so'zga ustaligi bilan muammodan chiqib ketadigan odamlar og'izlarga muhr uriladi. Hammani og'ziga muhr uriladi. Alloh taolo aytadi: "Va qalu li juludihim lima shahidtum alayna." Oyog'i aytadi, men bilan falonchaga bor gunohni qilgan. Qo'li aytadi, falonchini urgan, falonchini haqqini tortib olgan. Ko'zi aytadi, men bilan falon ishni qilgan. Quloq aytadi, zinoni faxshda eshitgan. Og'ziga muhr urib qo'ydi Alloh taolo uni.
Şunda ular aytadı. Ve qalu li juludihim lima shahidtum alayna? Qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla şey ve huwa khalaqakum awwala marra ve ilayhi turja. Özünü terileri ziyonuna guvohlik beradi özünü. Şunda aytadı. Terilerige. Nima uchun bizga qarshi guvohlik berdinglar? Deyishganida terileri cevap beradi. Ama terini gapirishini tasavvur qila olasizmi? Til jag'i yo'q. Lekin Alloh gapirtiradi. Alloh hammasiga qodir bo'lgan zot. Hech kim ko'rmagan gunohni shu jasadingizdagi a'zolar bilan qilyapsizmi? O'sha oyog'ingiz bilan boryapsizmi zinoga? O'sha qo'lingiz bilan qilyapsizmi zulmni, harom ishni? Nima uchun bizga qarshi guvohlik berdinglar deyishganida terilari bizlarni barcha narsani so'zlatgan zot Alloh so'zlatdi. Sizlarni dastlab u yaratgan va sizlar yana uning o'zigagina qaytarilursizlar. Bir kun qaytib boramiz o'shaga. Bir kun qaytib boramiz. U kunda insonlar nadomatdan yig'laydi. 50 ming yil. 50 ming yil. Bir toifa kishilar jannatga ketishlikka tayyorlanib turibdi, shodug'urram. Ikkinchisi jahannamga ketishlikka tayyorlanib turibdi. Xavotirda, afsus nadomatda. Bu ikkisining ahvoli bir xil bo'ladimi? Ertaga keladi o'sha kun. Yo undan bo'lamiz, yo bundan bo'lamiz, Alloh saqlasin. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Mana qiyomat maydonida hisob kitob bo'ldi, odamlar ikki tomonga qarab haydaladi. Ikkalasi barobar bo'lamikan ahvoli? Ikkiga bo'linadi, bir toifasi jannatga, bir toifasi jahannamga haydaladi. Eshitamiz. Va kofir bo'lgan kimsa to'da-to'da qilinib jahannamga haydaladi. To qachon ular jahannamga ketib kelganlarida uning darvozalari ochildi va uning qo'riqchilari kofirlarga dedi: Sizlarga o'zlaringizdan bo'lgan payg'ambarlar Parvardigoringizning oyatlarini sizga tilovat qilgan hollarida va sizlarni mana shu kuningizdagi muloqotdan ogohlantirgan hollarida kelmaganmidi? Kelganmidi chilarda? Ular ha, kelganlar, lekin azob so'z kofirlar ustida haq bo'lgandir. Bo'ldi, jahannam ketdi bular. Tan olyapti, chunki yolg'on gapira olmaydi o'kunda. Qila dukhulu abwaba jahannama khalidina fiha fa bi'sa mathwal mutakabbirin. Shunda ularga aytildi: Jahannam darvozalaridan kiringlar. Sizlar o'sha joyda mangu qolursizlar. Vas kibri havo qilguvchi kimsalarning joylari naqadar yomondir. Bu birinchi toifa. Haydaldi bular. Endi ikkinchi toifa. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Parvardigorlaridan qo'rqgan zotlar esa top-top holda jannatga haydaladilar. O'zi ketmaydimi? Yo, haydaladi. Yur deyiladi. Falonchi bor edi, yo, yur deydi. To qachon ular darvozalari ochilgan holdagi jannatga yetib kelganlarida sizlarga tinchlik, omonlik bo'lsin. Xush keldingiz. Bas unga mangu qolguvchi bo'lgan holingizga kiringiz deganlarida ular behod shodlanurlar. Bu ikkisini misola barobar bo'ladi, birodarlar. Alloh ana shu shodlanadigan bandalardan qilgan bo'lsin. Va qalu alhamdulillahi allazi sadaqana va'ada va awrasana al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Va bizlarga va'dasini rost qilgan va bizlarni bu jannat yerga voris qilgan hamda jannatdan o'zimiz xohlagan tarafni o'rin olishimizga muvaffaq qilgan Allohga hamd sano bo'lsin derlar. Bas chiroyli amal qilguvchi zotlarning ajr mukofoti naqadar yaxshidir. Shu oyatda kichkina ta'lil kerak. Jannatni bizga meros qilib bergan deyapti. Meros degani sizga kimdandir qolgan narsa meros deyiladi. Otangizdan, bobangizdan, sizga birodan qolgan narsa meros deyiladi. Nimaga jannatni meros deyapti Alloh taolo? Alloh taolo odam alayhissalomni yaratib, zurriyotingdan dozo haqini ajratib qo'y dedi. Parvardigor, zurriyotimdan dozoh haqqi nima deganida, mingta bolangdan 999-tasi dozohga kiradi deganida. Sahobalarga bu hadis juda ham og'ir kelganida. Mingta odamdan bittasi jannatga kiradi dedi. Ana shu mingtani hammasini jannatda ham joyi bor edi, dozohda ham joyi bor edi. Kofirlari, fosiqlari, munofiqlari jannatdagi joyini yo'q qilib dozohga ketishdi. Ana shu joy bo'sh qoldi. Bitta musulmon 999 ta odamni joyini bor ekan deydi.
Qiyomat kunida odamlar ikki toifaga bo'lindi. Yuzlari nurli, qalblari xursandchilikka to'lgan baxtlilar. Yana zulmatli yuzlarki, yuzlari zulmatga cho'lgan, qalblari qo'rquv xavotirga to'lgan badbaxtlar. Alloh taolo bu ikkisini misolini hargiz barobar qilmaydi. Alloh azza va jalla yuzlari nurli bo'lgan, qiyomatda xursandchilikni bashoratini kutib turgan solih bandalar qilishini so'raymiz. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله